Нурбек Андижанский представляет. Hamma joningni bo'yniga kalakolchilarni ilib, Nimcha xuniysan sen? Ah! Tilagni bajo keltiradigan jinmisan? Yo'q, men o'g'riman. Sen uyingni o'margani keldim, chiqar narsalaringni. Yo'q, men mipchiman. Qarzing to'lasang bo'lmaydimi, dalboyo? Yo'q, men svetchiman. O, aka svetni uzib ketamizmi aytib bering. Men jinman deyapman, dalboyo. Tila tilagingni iltimos. Hozir banishning ichiga qaytib kelib olaman. Menga Toshkentdan bitta uy, 3 xonali. Ikkinchisi, bitta yangi eng oxirgi modelda superkar mashina. Uchinchisi, 17 Pro Max 1 terabaytlik, ikkita sim kartalik, ikkalasi ham IMEI'dan o'tgan bo'lishi kerak. Pasport seriyamga qaramasdan itaryapsan, uka. O'rmonga olib kirib hech kimga bermasdan, avaylab asrab, iltimos qilmasdan, iloji boricha qo'lingdan kelgancha itaryapsan, ukajon. Voy, cho'ntagimda nimadir jiringlayapti.